Tayyor biznesimiz sotuvda. Qaranglar, bu joyimiz birinchi etaji 200 kvadratdan oshiq, podvali 220, общий 400 kvadratdan oshiq. Lokatsiyamiz Marg'ilonda, pedkollejni oldida ekan. Mana yerda eski anorni o'rni bor. Buni hozir podvalida 500 dollar arenda berishyapti ekan. Tayyor PlayStationi bor. Endi birinchi etaji magazin ekan. Xullas, remont qilmaysizlar, tayyor под ключ chiqib qo'yganlar. 400 kvadratdan oshiq, 225 ming baholanyapti. Pastki raqamlarga telefon qilsanglar ham baraka qilib yuboramiz. Birinchi etaj hozirgi kunda oziq ovqat bo'lyapti. Oziq ovqatni yig'ishtirib mebel magazin qilasizmi yoki shunga o'xshagan бытовой texnikani, сетевой magazinga ham zo'r. Kattaroq fast food ochsangiz ham bo'ladi. Chunki mana yerda ped kollej bor. Ped kollejni oldida. Xo'p, podvalida hozirgi kunda PlayStation bo'lyapti. Podvali ham 220 kvadrat. Juda ham katta joy. Telefon qilsalar ham baraka qilib yuboramiz. Marg'ilondan so'raganlar jo'natib qo'yamiz. Marg'ilon sentriga shuni piyoda borsangiz ham bo'ladi. Orqamizda ped kollej, yonimizda eski anorni oldi. Yo'lni bo'yida desa ham bo'ladi hisobda. Tayyor natural. Mana shunaqa biznes uchun joy so'raganlarga jo'natib qo'yamiz. Telefon qilsalar ham baraka qilamiz.